Mana xudo xohlasa kotellarimizni yarim holati bitgan. Eshiklarni qo'yib, logotiplarni tayyorlab. Mana ko'chada kraska sepilgan holatlari turibdi. Ashibkaga tayyor. Bitta bor mana xudo xohlasa yashibkalari bo'lgan. Reduktorlari qolgan. Ventilyatorlari. Ichkarida mana tayyor kotellarimiz. Sizlarni qarab turibdi. Kim olib meni deb. Bu yerda ko'ralarimiz bor. Stol bor. Ko'ralar, zakotopkalar tayyor mana. Bunday yig'ilsa bo'ldi. Manzilimiz xudo xohlasa Yangiqo'rg'ondan kelish Dandikshot buvani ostanovkasini ro'parasi. Bu yog'i Buvaydadan kelish Dandikshot buvani ostanovkasini ro'parasi. Qoliplarimiz bor turli xilda. Suvoqchilarga har xil xohlagan turda yasab berilaveradi.